To'y har bir oilaning yaxshi kuni. Ammo unda qonunlar taqiqida bo'lgan tomoshalarga ruxsat berilsin deyilgan joyi yo'q. Ammo uchun mo'ljallangan yo'llar hech kimga otasidan qolmagan. Unda harakatlanish esa o'ziga yarasha madaniyati bor. Uni bilmaslik yoki mensimaslik javobgarlikka sabab bo'ladi. Farg'onada bir guruh kuyov-navkar yo'l harakati qoidalariga zid bo'lgan tartibsizligi javobgarlikka sabab bo'ldi. Qolaversa, Samarqand viloyatida ham katta yo'lda o'zlarini qahramondek sezib, ko'chani boshiga ko'targan o'smirlar jazoga tortildi. Har ikki holatning tafsiloti galma-galdan ko'rsatiladi. Katta yo'lni tomosha maydoniga aylantirgan bu yigitlar kimningdir yaxshi kunini azaga aylantirardi. Agar harakatda ozroq hushyorlik yo'qotilganda. Oltaraq tumani yo'llardagi kuyovnakarlarning bu kabi hurmacha qiliqlari may oyida tasvirga olingan. Qaysidir sabab bilan shu kunlarda tarmoqlarga tarqatilgan. O'rganish ishlari davomida ma'lum bo'lishicha, ushbu to'y tadbiri 2024 yil may oyining o'rtalarida Oltaraq tumanida bo'lib o'tganligi aniqlandi. Yo'l harakat qoidalarini buzib harakatlangan haydovchilarga nisbatan tegishli tartibda ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Shuningdek, haydovchilar bilan kelgusida yo'l harakat qoidalariga qat'iy amal qilishlari yuzasidan profilaktik suhbatlar o'tkazildi. Avtomashina oynasidan tanasini chiqarib katta yo'lda o'zini ko'z-ko'z qilgan yigitlar yosh bola emas. Qilayotgan ishi oqibatini anglaydigan yoshda. Qilar ishni qilib endi uzr so'rash esa befoyda. O'rtog'imiz to'y marosimida guruh bo'lib harakatlangan edik. Shu ishimizdan pushaymonmiz, afsusdamiz. Bunaqa oqibatlarga olib kelishini bilmagan edik. O'rtoqlar bilan o'sha kuni qiziqib, yoshlik qilibmiz. Bu holat qaytib takrorlanmaydi. Yo'llar omma uchun mo'ljallangan, uning ishtirokchisiga aylangan hammani ko'zlangan manziliga eltuvchi vosita. Harakatda barcha belgilangan qoidalarga amal qilish shart. Aksida xuddi shunday nadomatda qoladi. Biz esa barchaning yo'llari bexatar bo'lishi tarafdorimiz. Bugun Maftuna Mamasidekova, Umidjon Rahimov, Farg'ona.